Barcha salom do'stlar, sizlar bilan men Diker Minecraft va bugun biz Ender Dragonga qarshi jang qilamiz. Xo'sh, mana kristallarni sindirib chiqishimiz kerak. Hozir mana voy la'natda 8 oyoqmi nima balosan? Bu yoqqa kel, oy. Senga bu safar kristallaring yordam bera olmaydi. Qani kel. Do'stlar, kanalimga 1000 obunachi yig'ishga yordam bering va men o'ynayotgan modlarni sizlar ham o'ynay olasiz. 1000 obunachi bo'lsa men Telegramda o'z kanalimni yurita boshlayman va u yerga modlar joylab boshlayman. Shuning uchun mening YouTube kanalimni tezda 1000 qilib bering. Va do'stlar, bu qurol modlari cheksiz o'q otadi. Menda hech qanaqangi o'q yo'q inventarimda. Ajoyib mod do'stlar, buni sizlar ham o'ynashni xohlasangiz, albatta 1000 obunachi bo'lishimizga yordam bering. Xo'p do'stlar, biz mana Ender Dragonni o'ldirdik hisob. Oxirgi jonlar qolyapti. Va do'stlar, biz Ender Dragonni mag'lub etdik. Voy la'nati. Bundan foydalanish esdan chiqibdi. Voy. Yaqinlashma. Voy la'natlari. Ot. Ha, mayli do'stlar, video tugadi. Barchaga xayr.